Obunachilar, sizlar uchun yangi 2024-yil Damas topib qo'ydim. Holatlari, balon holatlari, chexol polilar bo'lgan ekan. Magnitofonlar aytib turibdi-yu. Bosib yuboradigan joyi yo'q degan joy shu yerda mana. Yangi, olasiz, minasiz, hech qanaqa rasxod qilmaysiz. Yopiq ekan. Tonirovkalar bosilgan ekan, saka diskalarda turibdi mashina. Yurgan bir aka 21 ming yurgan ekan. Barter bo'ladi. Любой mashinaga? Nexia, Matiz, Любой. Любой mashinaga barter bo'lar ekan. Jemni mashinasiga faqat. Ha, Jemni mashinasiga barter bo'lar ekan. Narxi nechi pul? 7200 dan tushib beramiz. 7200 kami bor. Egalarning telefon nomerlari 99lik 99lik 341 341 93 35. 93 35 telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin. Akalar, Farg'ona moshina bozorida Damas narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Hozir bitta like bosib qo'ying. Obzor qilishni boshladik. Qilish kerak. Obunachilar, yana bitta puli yengil Damas chiqib qoldi. 2023-yil Salafan. Ichki holatlari Salafan turibdi. Bitta chig'il qo'yib olsangiz. Balonlar yangi holatda, orqadan ko'rinishlari. Mashinamiz 23 kraskasi toza. Motor holatlariga kelsak, gazda ekan a mashina. 52 ming. 52 ming yurgan, hech qanaqa rasxod qilmaydi. Olasiz, minasiz, hech qanaqa ayb yo'q. Narxi kami bor. 6800 avtoobzordan chiqtirsalarning kami bor. Egalarning telefon nomerlari 91lik 890 89 10 89 00 telefon qilib baraka qolishlari mumkin. Obunachilar, yana bitta Damas chiqib qoldi. 2021-yil holatlari yaxshi. Balonlar, saka diskalar taqilgan. Ichki holatlari. Kraskasi qanaqa? Kraskalari top-toza ekan. Chexol polilar bo'lgan, olasiz, minasiz, ishi yo'g'idan. Kolonkalar aytib turibdi. Orqa ko'rinishlari. Hech qanaqa rasxodi yo'q. Olasiz, minasiz, rasxod qilmaysiz. Aka, barter marter bo'ladimi? Naqdga sotiladi, barteri yo'q. Egalarning telefon nomerlari 90lik 633 13 92. 633 13 92 telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin. Narxi 5700 kami bor. Jicha kami bor, sog' bo'linglar.